Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Nur Muhammad Apple va bugungi videomizda biz eng bir global mavzulardan birini muhokama qilamiz, ya'ni iPhone 11 va iPhone 12 modellarini 2022 yilda qaysi modelni sotib olgan to'g'riroq degan savolga sizlarga javob berib o'tamiz va ushbu videomizani mavzusi 2023 yilda ham albatta o'z aktualligini saqlab qoladi. Birinchi bo'lib, ushbu modellar nega bunchalik mashhur ekanligiga sizlarga javob berib o'tmoqchiman va bu albatta ularni narxi bilan bog'liq. Flagman iPhone'larga nisbatan, ya'ni oxirgi model iPhone'larga nisbatan aynan ushbu modellarimizni narxi anchagina hamyonboplashgan. Hozirda Toshkentda iPhone 11 modelini siz taxminan 560 dollardan boshlab xarid qilsangiz bo'ladi. iPhone 12 modelimizni esa boshlang'ich komplektatsiyasining narxi 660 dollardan boshlanadi va ushbu modellarning narxidagi farq 100 dollarni tashkil etyapti va bugungi videomizda davomida siz 100 dollar ortiqcha to'lov qilib iPhone 12 modelini olgan yaxshimi yoki o'z pulingizni ozgina ekonom qilgan holda iPhone 11 modelini sotib olgan to'g'riroq bo'ladimi? Aynan ushbu savolga cho'tki, ya'ni aniq javob topasizlar degan umiddaman. Unda biz boshladik. Bugungi videomizda bosh hamkori esa Inbox do'konlari bo'ladi. Sizlarga qisqacha manzarani tushuntirib o'tadigan bo'lsam, hozir biz Texno Olam Minor C qator 109-do'kondamiz. Tushunarli qilib aytadigan bo'lsam, Malika bozori orqasidagi yangi qator va sizlarni do'konning ichiga taklif qilamiz. Inboxda siz BU va yangi iPhone modellarini, hamma turdagi Android smartfonlari, sifatli aksessuarlar va yana ko'plab boshqa texnikalarni qulay narxlarda va eng muhimi 100 kunlik kafolat bilan xarid qilishingiz mumkin. Va eng muhimi esa Nurmuhammad Apple promokodi bilan kelsanglar qaynoq chegirmalarga ega bo'lasizlar. Hammalarni inboxda kutib qolamiz. iPhone XR, 11, 12 modellarda Apple kompaniyasi flagman smartfonlarga qaraganda anchagina ko'proq, ya'ni kengroq ranglar palitrasini ishlatgan. Masalan, iPhone 12 modelini olib qaraydigan bo'lsangiz, sotuvga oq, qora, blue, product red, mintol, fioletovi ranglarda qo'yilgan va qo'limizda hozir aynan blue rangi turibdi. Juda ham bir yorug' rang, yarki. Xabaringizda bor, flagman iPhone 12 da Pacific Blue rangi ishlatilgan. U anchagina to'qroq hisoblanadi. Bu modelimizda esa juda ham bir yarki, e'tiborni jalb qiladigan rang ishlatilgan. iPhone 11 da ham aynan shunday holat kuzatiladi. Qo'limdagi oq rangi juda ham bir nafis ko'rinishga ega va ushbu smartfonimizni ayollar uchun menimcha ayni muddao hisoblanadi. Smartfonlar vazniga keladigan bo'lsak, iPhone 11 modelimizda 195 gram, iPhone 12 esa 165 gram bo'ladi. Smartfonlar orasidagi farq 30 gramni tashkil etadi va bu farq albatta qo'lingizda seziladi. Aytmoqchimanki, iPhone 12 modelimizni qo'lingizda anchagina ixchamroq turadi. Smartfonlarimizda displeylari haqida gaplashadigan bo'lsak, ikkala modellarimizda ham 6.1 dyumlik displeylar o'rnatilgan. Display hajmi bir xil ekanligiga qaramay, smartfonlarni hajmida katta farq bor, ya'ni iPhone 11 modelimizni iPhone 12 ga nisbatan korpusi anchagina yo'g'onroq qilib ishlangan. O'zingiz ham kamerada buni bemalol guvohiga aylansangiz bo'ladi. Aynan display sifati bo'yicha iPhone 12 modelimizni iPhone 11 ga nisbatan kattagina ustunlikka ega. Sababi esa bu yerda Super Retina XDR matritsali display o'rnatilgan va uni razrishenyasi iPhone 11 dagi IPS matritsali displeyga qaraganda anchagina sifatliroq hisoblanadi. iPhone 12 modelimizning displeyini razrishenyasi 1170 pikselga 2532 piksel. iPhone 11 da esa bu razrishenya 828 ga 1792 piksel bo'ladi. Displeylar yorug'ligi ikkala modellarda ham bir xil qilib ishlangan, ya'ni 625 nit va bu yaxshi yoritilgan xonalarda yoki kunduz kuni ko'chada smartfondan komfortna foydalanish uchun bemalol yetib ortadi. Smartfonlarimizni dinamiklariga keladigan bo'lsak, ikkala modellarimizda ham stereo texnologiyasi ishlatilgan, ya'ni ovoz telefonda tepa va pastki qismidan chiqadi va bu albatta kino tomosha qilayotganingizda yoki o'yin o'ynayotganingizda o'ziga yarasha 3D effektni yaratib beradi. Tovush sifatiga keladigan bo'lsak, iPhone 12 modelimizning dinamiklari iPhone 11 ga qaraganda bir oz sifatliroq va balandroq qilib ishlangan. Hozir sizlarga buni albatta biz test qilib ko'rsatib beramiz, ya'ni eshitirib beramiz. Birinchi bo'lib sizlarga iPhone 11 modelimizning dinamiklarini eshitirib ko'ramiz. Endi esa navbat iPhone 12 modelimizga. Aynan mikrofon orqali sizlarga tovush qanday eshitilganligini men bilmayman, ammo real hayotda qaraydigan bo'lsak, iPhone 12 modelimizning dinamiklari anchagina sifatliroq qilib ishlangan bo'lib chiqdi.
Aynan akkumulyator kısmı hakkında gaplashadigan bo'lsak, iPhone 11 modelimizning akkumulyatori iPhone 12 ga nisbatan biroz kattaroq qilib ishlangan. iPhone 11 dagi 3100 mAh ga qarshi iPhone 12 dagi 2800 mAh. Real hayotda smartfonlar zaryadkasini yetib berish vaqti haqida gaplashadigan bo'lsak, bu yerda natijalar bir-biriga juda ham yaqin. Sababi esa iPhone 12 da o'rnatilgan yangi chip sababli Apple kompaniyasi biroz kichkinaroq akkumulyatorni to'g'ri optimizatsiya qilganligi sababli iPhone 11 bilan ikkalasi deyarli bir xil natijalar ko'rsatib kelyapti va agar sizlarni akkumulyator yumkistingiz 100% bo'lsa, ushbu smartfonlar bemalol bir kunga sizga yetib beradi. Va Apple'ni rasmiy saytida ko'rsatilgan ma'lumotlarga ko'ra, iPhone 11 va iPhone 12 modellarida 100% zaryad quvvati bilan siz videoni 17 soat davomida to'xtovsiz tomosha qilsangiz bo'ladi. Ya'ni bu narsa video playback deb nomlanadi va o'zbek tilida qanday to'g'ri aytilishini tushunmadim va bu narsa Apple'ni o'zini tomonidan tekshiriladi, ya'ni zavodda o'zida telefonni zaryadi 100% gacha to'ldiriladi, keyin esa galereya yoki YouTube orqali bu kontent qo'yiladi va u to'xtovsiz telefon zaryadi 3 kuncha davom etadi. Va aynan bunday holatda iPhone 12 va 11 modellarimizni 17 soat davomida to'xtovsiz ishlash qobiliyatiga ega. iPhone 12 modelimizni iPhone 11 ga nisbatan eng katta pluslaridan biri bu albatta MagSafe texnologiyasi bo'ladi. Xabaringiz bor, hozirda Apple kompaniyasi aynan ushbu texnologiyani ommalashtirish bilan ovora, ya'ni ko'plab aksessuarlarni aynan MagSafe texnologiyasi bor smartfonlarga moslab chiqazyapti. Bular bezparvodnoy zaryad qiluvchi chihollar, holderlar va yana ko'plab boshqa turdagi foydali aksessuarlar. Protsessor qismi haqida gaplashadigan bo'lsak, aynan iPhone 11 modelimizda A13 Bionic chipi o'rnatilgan, iPhone 12 da esa A14 Bionic chipi ishlatilgan. Ikkala modellarimizning ham operativ xotirasi 4 GB ni tashkil etadi. Ikkala protsessorlar ham hozirda va kelayotgan 1-2 yil davomida o'zini juda ham yaxshi ko'rsatadi. Ya'ni aytmoqchimanki, og'ir programma va o'yinlarda iPhone 12 yodi tursan, iPhone 11 modelimizning protsessori ham bemalol yetib ortadi. Va olib borilgan test lardan kelib chiqib sizlarga bemalol aytolayman, iPhone 12 dagi A14 Bionic chipi A13 Bionicga qaraganda taxminan 15-20% ga mo'shniroq hisoblanadi va mana taxminlarim bo'yicha iPhone 11 ga nisbatan iPhone 12 yana 1 yilga ko'proq o'z aktualligini saqlab qoladi. Ya'ni iOS 19 yoki iOS 20 versiyalarini iPhone 12 qabul qilgan holatda iPhone 11 ga bu versiyalar dostupni bo'lmaydi. Smartfonlarimizni kamera qismi haqida gaplashadigan bo'lsak, iPhone 11 va iPhone 12 modellarimizni ikkalasida ham 12 megapiksellik sensorlar o'rnatilgan. iPhone 12 modelimizni eng katta pluslaridan biri esa bu albatta night mode bo'ladi. Ya'ni tunda yoki past yoritilgan xonalarda siz iPhone 12 modelimizda 11 ga qaraganda anchagina sifatliroq rasm va videolarga ega bo'lasiz. Ikkinchi plus taraflaridan biri esa bu albatta Smart HDR funksiyasi bo'ladi. Ya'ni rasm olayotgan paytingizda yoki video olayotgan paytingizda ularning sifati 11 ga nisbatan anchagina sifatliroq chiqadi. Hozir esa biz sizning e'tiboringizga iPhone 11 va iPhone 12 modelda suratga olingan foto va videolarni taqdim etamiz va o'zingiz bemalol ushbu modellarni kamera qobiliyatlariga xolisona baho berib olsangiz bo'ladi. Hozir biz iPhone 11 va iPhone 12 modellarining kamerasini, asosiy kamerasini tashqarida tungi paytda test qilganimizda aytib o'tganimizdek, iPhone 12 modelimizda nachnoy rejim, syomka rejimi mavjud, ya'ni tungi paytda yoki yaxshi yoritilmagan xonalarda iPhone 11 ga nisbatan anchagina yaxshiroq rezultatlarni ko'rsatishi kerak bizga va shu joyni o'zida o'zingizlar gadjetlarning mikrofonini test qilib o'tkazsangiz bo'ladi. Menimcha aynan mikrofonda katta farq bo'lmaydi, hamma farq katta ehtimol bilan kamera qismida bo'ladi. Shu videomizga o'z yakuniga ham yetib qoldi va hozir esa men hammalarni qiziqtirgan savolga javob berib o'tmoqchiman. Ya'ni iPhone 11 yoki iPhone 12 qaysi birini sotib olgan ma'qulroq? Bu savolga men bir nechta javoblar tayyorladim va hozir hammasini sizlarning e'tiboringizga birma-bir taqdim etaman. Birinchi bo'lib, agarda sizlarda iPhone 11 bo'lsa, albatta iPhone 12 ga o'tish ozgina mantiqsiz hisoblanadi, chunki aytib o'tganimdek, bularning asosiy farqlari kamera, dizayn va displeyda bo'ladi. Agarda sizlar iPhone 11 dan iPhone 12 ga o'tsangiz, albatta katta farqlarni unchalik sezmaysizlar. Ammo sizlarda etili iPhone 7 yoki iPhone 8 modeli bo'lsa va sizlar upgrade qilishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, $100 qo'shib, ya'ni iPhone 11 ning summasiga $100 qo'shib, iPhone 12 ni
xarid qilganingizda to'g'ri bo'ladi. Agarda albatta sharoitingiz bo'lsa, agarda sharoitingiz yo'q bo'lsa, bemalol iPhone 11 ni ham xarid qilsangiz bo'ladi. Bu ham haligacha ajoyib, ya'ni aktual gadget hisoblanadi. Ushbu smartfonlarimizda aktualligini mana taxminim bo'yicha kamida yana 2-3 yilga saqlab qoladi. iPhone 11 modelimizda yana kamida iOS 18 yoki iOS 19 versiyalarini qabul qiladi. iPhone 12 modelimizda esa logistikaga o'qaraydigan bo'lsak, iPhone 11 ga nisbatan 1 yil ko'proq o'z aktualligini saqlab qoladi. Aytmoqchimanki, hozirda ushbu modellarni bemalol hech qanday qo'rquvlarsiz xarid qilsangiz bo'ladi. Sizlar haligacha xarakteristika jihatidan kuchli va har taraflama mukammal smartfonlarni qo'lga kiritasiz. O'ylaymanki, obzorimiz sizlarga ma'qul bo'ldi va har doimgidek agarda sizlarda obzorimiz bo'yicha qanaqadir taklifingiz yoki keyingi obzorlarimizda, ya'ni qaysi gadjetlarni olib chiqishimiz kerak, aynan shul bo'yicha taklif yoki savolingiz bo'lsa, hammasini kommentariyda men kutaman. Hammalarni javoblar men uchun muhim. Hammasini o'qib chiqaman va keyinchalik o'z kanalimni rivojlanishda ularni qo'llashga harakat qilaman. Hammalarga e'tibor uchun rahmat. Har doimgidek videomizga ma'qul kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lish va videomizga like va comment qoldirish esingizdan chiqmasin, chunki bu kanalimizni rivojlanishiga yordam beradi va aynan ushbu ko'rsatkich bizga keyinchalik kelajakda yanada sifatliroq va qiziqarli kontent yaratishga yordam beradi. Hammaga rahmat. Sizlar bilan har doimgidek Nur Muhammad Apple. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.